السلام عليكم خنا تي في ازولار يوتيوب شو بيلار ازلر كم جماعة شنو ام دي خدمات لا كيرا بلا دي جامس ابوي بيم رو اكران دايرا خمنا واتساب تيليجرام بور زاكاس اولامس بو اول تيت اطراف دا توغا جان ايدي وش ام دي فمس كيزيلي دا اول تيز جاشا واريانت بو بزادا مراجعة خلو رسلي وزمز باتكيل شخل بيرامس باتالوك ابوي لار بلا هماسن ديوارمز جديم غروب ورول جانا جان من اشلو بيرلار حالي za aboy o'sha mallar ishlar qilib ketamiz mana derazalar qurilgan o'yinlar dekorativni qilib MDF o'zimiz ustalar qo'lidan chiqqan projekt qilaverasizlar variant juda ham ko'p 500-600 xil pashti variantlar bor turli 5 yildan beri viloyatlarga ishlayapmiz Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha zakaz olamiz ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyati Kasb tuman Bog'lon shaharchasida joylashgan azizlar o'sha aboy jarayonlari ham keyinchalik bo'ladi o'sha jarayonlarni ham ko'rsam pollarim sukun tomini taxta qoqilgan o'sha laklanadi o'sha batafsil barcha jarayonlarni ko'rsatib boraveramiz murojaat qilaverasizlar whatsapp telegram bog'lansangizlar bo'ladi bemalol 5 sentyabr 2024 yil bugungi sanamiz reklama ham qabul qilamiz aloqaga chiqaveringlar mdf natijnoy o'sha dekor plus mdf dekor devorlarga afishka qilish barcha xizmatlar bizada mavjud aloqaga chiqaveramiz hammaga rahmat bizni kuzatib boring sog' bo'linglar